Assalomu alaykum. Toshkent telekanali Toshkent shahar hokimligi bilan hamkorlikda ochiq muloqot turkumidagi ko'rsatuvlarni davom ettiradi. Demak, bugun kuz-qish mavsumiga ko'rilgan tayyorgarlik jarayonlari, obod mahalla davlat dasturi doirasida olib borilayotgan ishlar yuzasidan Shayxontohur tumani sektor rahbarlari va mas'ullarini studiyamizga taklif etganmiz. Studiyamizga xush kelibsizlar. Demak, dasturimizni boshlaymiz. Eslatib o'tamiz, biz jonli efirdamiz. Bizni kuzatib turgan teletomoshabinlar ekranlarda namoyish etilayotgan 214 16 97 214 16 98 telefon raqamlari orqali biz bilan bog'lanishlari mumkin. Shuningdek, ijtimoiy tarmoqlardagi ochiq muloqot TV Bot Telegram manzilimiz orqali ham fikr mulohazalaringizni bildirib o'tishingiz mumkin. Demak, ko'rsatuvimiz avvalida Shayxontohur tumanida kuz-qish mavsumiga ko'rilgan tayyorgarlik jarayonlari haqida Bobur aka qisqacha ma'lumot berib o'tsangiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Hurmatli teletomoshabinlar, hurmatli Shayxontohurliklar, hurmatli boshlovchi. Ma'lumki, so'nggi yillarda umuman diyorimizda, O'zbekistonda, shu jumladan bizning tumanimizda ham qator bunyodkorlik ishlari amalga oshirilmoqda. Tumanimizni qiyofasi tubdan o'zgarmoqda, yangilanishlar bo'lmoqda. Endi qisqacha aytib o'tadigan bo'lsam, o'sha 368 ming aholimiz bor. Kuz-qish mavsumiga tayyorgarligimiz 839 ta domimizda barchasi tayyor, barcha choralar ko'rilgan. Endi men unaqacha ko'p gapirmoqchi emasman bu yo'nalishda. Keyingi lavhalarda ko'rsakan bo'ladi menimcha bu narsalarni. Ruxsat bersangiz. Bobur aka, umuman o'ylaganingizda bugungi kunda mana masalan tumanda bo'layotgan bunyodkorlik ishlarini guvoh bo'lib turibmiz. Qurilish ishlarini, sayyohlik ko'chalari tashkil etilyapti, guzarlar, xiyobonlar obod bo'lyapti. Aytingchi, mana yil oxirigacha yana shunday rejalar bormi? Albatta. Biz o'zi tumanimizni driver yo'nalishi bu xizmat sohasi hisoblanadi. Bitta raqam aytmoqchiman. Agar shu 9 oylik tahlillarga ko'ra yalpi hududiy mahsulot 37 trillion bo'ladigan bo'lsa, shuni 76% bu xizmat sohasi. Bu degani albatta biz bu sohaga alohida e'tibor qaratishimiz kerak, ya'ni o'rtacha yillik turistlarning oqimi 2 millionga yaqin bizning tumanga. Tumanimiz o'zingiz bilasiz, markazda joylashgan, juda ham hududi katta va albatta biz hamma sharoitni yaratishimiz kerak. Sharoitlarimiz hozirgi kunda bor, lekin baribir o'sha bizning sohamiz xizmat sohasi bo'lganligi uchun hozir birlamchi 8 ta ko'chani o'sha gavjum ko'cha qilish rejasini olganmiz, katta marra olganmiz. Hozirgi kunda yanada bu rejalarimizni qayta ko'rib chiqib, bunday ko'chalar sonini 10 tagacha yetkazishga qaror qildik. O'zi hozir kungacha mana o'sha qadimiy ko'chalarimizdan Gulbozor mahallasida ko'chamiz bor. Bu ko'chamiz turistik ko'cha sifatida biz ochilgan, faoliyat yuritib kelmoqda. Shu yilning oxirigacha yana Katta Oqtepa manzilida mavzesida Gulxani ko'chada shunday ko'chani ochishni reja qilganmiz. Albatta, bu yangi loyihalar, yangi ish o'rinlar, yana o'zingizga ma'lum endi hozirgi kunda eng birlamchi dolzarb masalamiz bu ishsizlar, bandlik masalasi va albatta kambag'allik masalalari. Yangi dastur qabul qilingan, kambag'allikdan farovonlikka dasturi. Shu dasturlarning ijrosi yuzasidan ham albatta bunday loyihalarni amalga oshirishimiz juda ham qo'l keladi deb o'ylayman. Yangi ish o'rinlari bilan shu aholimizga sifatli xizmat ko'rsatib va turistlarga albatta tegishli xizmat ko'rsatish orqali bunday loyihalarni amalga oshirishni davom ettiramiz. Bu faqat bu yilga reja qilganmiz. Kelasi yilga ham rejalarimiz juda ham katta olganmiz. Ish jarayonida o'ylaymanki, yana hammasini shu tegishli tarmoqlar, ijtimoiy tarmoqlar orqali xalqimizga yetkazib boramiz. Rahmat. Kuni kecha muxbirlarimiz Shayxontohur tumanida bo'lib, kuz-qish mavsumiga ko'rilgan tayyorgarlik jarayonlarini tasvirga olib qaytishgan. Marhamat, lavhani birgalikda tomosha qilamiz. Bobur aka, mana lavhani tomosha qildik. Tumanda olib borilayotgan obodonlashtirish bunyodkorlik ishlari bilan bir qatorda kamchiliklar ham yo'q emas, to'g'rimi?
Ibn Sino birinchi mavzesida joylashgan 9 ko'p qavatli uyni 15-chi xonadondan tomidan yog'ingarchilik o'tayotganlari tasvirga olingan ekan. Soha xodimlarining suhbatini eshitdik. Kishini ajablantiradigan jihati shundaki, mana masalan, bahor chog'ida chakka o'tish boshlangan bo'lsa, to o'sha shirkat vakillari aytishyaptiki, boshqaruv kompaniya vakillari biz kuzgacha kutdik shu yomg'ir yog'ishini. Yomg'ir jala quygandan keyin topib qildik deyishdi, lekin kuzgacha bo'lgan muddat ichida u yerdagi holatni ko'rdik, to'g'rimi? To'g'ri. Ruxsat bersangiz, hurmatli boshlovchi, bu juda tushunarsiz javob albatta, lekin hozirgi kunda bizni hokimiyat vakillari joyiga chiqilgan, masala o'rganilgan, hozirgi kunda bu masala bartaraf qilingan. Lekin o'z navbatida umuman bunday shirkatlar qanchalik o'z lavozim majburiyatlariga, o'z vazifalariga to'g'ri yondashayotganligi bo'yicha ham tegishli tartibda tegishli vazirlik idoralari bilan albatta buni chorasi ko'riladi. Chunki masalani vujudga kelishini kutgandan ko'ra, uni masalani vujudga kelishi sababi bilan shug'ullansak, menimcha to'g'riroq bo'ladi. Hozirgi kunda bu masala yechilgan, lekin men o'zimga yozib oldim, buni belgilab oldim. Men joyiga chiqib, shirkat bilan bu masalani alohida yana muhokama qilib, tegishli chora ko'ramiz bu bo'yicha. Jalariq mahallasidagi 16-17 ko'p qavatli uylarning oldidagi holatni ko'rdik. Qurilish chiqindilari yig'ilib qolganligi va shu bilan birgalikda uylarning yo'raklari ta'mir talab ekanligi muxbirimiz tomonidan aytib o'tildi. Mana shu masalaga ham oydinlik kiritib kelsak. Rahmat savolingiz uchun. O'zingizga ma'lum, mana bu yil bizda Obod mahalla dasturiga ikkita Toshkentimizda shu Shayxontohur tumanimizda ikkita mahallamiz, ya'ni Bog' ko'cha bilan Yangi Kamola mahallasi tushgan. Bu jarayonlar albatta davom etadi. Kelasi yilga ham xuddi shunday tartibda 4 mahallamiz, ya'ni obodonlashtirish masalasi qo'yilgan. Lekin men hozir bu masalani ko'rib, o'zimga yana tegishli qayillarni qo'yib oldim. Albatta joyiga bor, bu masalani ko'ramiz. O'tdi, men tushunishim bo'yicha endi issiqlik masalasi, umuman qishki tayyorgarlik masalasi yuzasidan e'tiroz bo'lmadi, faqatgina o'sha kirish yo'laklari va obodonlashtirish masalasi ekan. Buni ham tez kunda masalasini joyiga chiqib hal qilamiz degan umiddaman. Azamat aka Xadra mahallasidagi holatga ham izoh berib o'tishdi. 5-chi ko'p qavatli uy oldidagi ko'cha yoritish chiroqlari ishlamasligi, o'sha yerdagi aholi nuroniylar undan qiynalishayotganligi, shu bilan birgalikda yashil hudud qisqarib borayotganligi haqida ham fikr mulohaza bildirib o'tirishdi uy egalari. Assalomu alaykum, hurmatli tele tomoshabinlar. Xadra mahallasi 2-chi sektor hududida joylashgan. Shu lavhada bildirilgan murojaat boshqaruv servis kompaniyasi rahbari tomonidan tuman sektor rahbari sifatida menga yetkazilgan. Bugunning o'zida tuman nur tashkiloti mutaxassislari yordamida bu masala bartaraf etildi va davlatimiz rahbari tomonidan tashabbuslar bilan amalga oshirilayotgan yashil makon dastur doirasida tumanimizda 29 mingga yaqin daraxt va buta ko'chatlari ekilishi rejalashtirilgan. Bugungi kunga kelib qariyb 50% rejamiz ijrosi ta'minlangan. Oyning oxiriga qadar shu rejani ijrosini ta'minlab va mahalla faollari bilan shaxsan o'zim va boshqaruv servis kompaniyalari mutaxassislari bilan uchrashib, yana qatta shu mahalla hududida qo'shimcha daraxt va gullarni ekish rejalashtirib amalga oshiramiz. Ruxsat bersangiz, qo'shimcham bor. Rahmat. Juda ham dolzarb masalani ko'tardilar hamshaharimiz. Mana ko'rsatuvimizni boshida dastlabki boshida men aytib o'tdim. 10 ta biz turistik gavjum ko'chalar tashkil qilmoqchimiz. Mazkur ko'chalar doirasida bizni asosiy maqsadimiz o'sha ko'chalarning 70% bu yashil hudud bo'ladi. Albatta yashillikka juda ham katta e'tibor beriladi. To'g'ri aytib o'tdilar hurmatli prokurorimiz. Bu hozirgi kuz mavsumida 29 mingga yaqin daraxt ekish reja qilib olingan bo'lsa, shuni 50% hozirgacha bo'ldi. Lekin bahor mavsumida ham 45 mingga yaqin daraxtlar ekilishi ta'minlangan. Bu jarayonda yashil hudud, umuman shu ekobog'lar, umuman aholi uchun qulaylik yaratish maqsadida asosan bizni birlamchi maqsadimiz ham boyigidagi aholi uchun yashil makonlarni kengaytirish bo'lib qoladi. Rahmat Atabek aka, Bog'cha ko'chasidagi 16-chi ko'p qavatli uy
ta'mirlanganiga 8 yil bo'lgan ekan va shu uyni tomidan chakka o'tish holatlarini ko'rsatgan va shu bilan birgalikda aynan shu yog'ongarchilik paytlarida shu chakka o'tgan joyni yamash holatlarini ham berishdi. Muxbirimizni qiziqtirgan bir savol borki, aynan shu paytda shu tomni yamalishi qay darajada sifatli degan savolni ko'ndalang qo'yganlar. Nima deb o'ylaysiz, mana shu yog'ongarchilik paytida yamasa bo'ladimi umuman olganda? Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Assalomu alaykum, hurmatli boshlovchi. Bu narsani sektorda men xabarim bor. Bu narsani o'zimiz, mana hokimimiz boshchiligida birgalikda bartaraf qilganmiz. 18 noyabr kuni Bog' ko'chasida 16 iyun 27 va 28 xonadonlar tomidan chakka o'tayotgan to'g'risida fuqaro Sobirova va Qobulovalardan xabar kelib tushgan. Bularni g'uncha besaka tomonidan va tuman hurmatli hokimimiz aytib o'tganlarida hammasini bartaraf qilib, tomlar to'liq yopilib bo'lindi. 200 kvadrat qismi parzolar yopildi. Bu to'liq qishki mavsumga talabga javob beradi. Tom yopilgani yaxshi, aynan shunaqa havoda yopilgani sifatiga ta'sir qilmaydimi? Sifatini ham ko'rib chiqdik, sifatini ham hammasini sifatli qilib yopdik. Hurmatli boshlovchi, bunga malakali quruvchilar jalb qilingan. Men o'zim ichki ishlarimiz hurmatli ichki ishlar boshlig'i aytib o'tganlardek, birga borganmiz joyiga. Bu yerda hech qanday hozirgi kunda masala yo'q. Sifatiga to'liq biz kafolat bera olamiz. Sababi endi hozirgi kunda zamon rivojlangan, albatta texnologiyalar rivojlangan, qorli, qirovli kunda ham bunaqa zarur ishlarni bajarsa bo'ladi, sharoit yetarli. Masala hozirgi kunda yo'q, lekin siz yana bir marta aytingiz, biz albatta baribir ertaga, bu bir kunlik narsa emas, bu albatta bugunga buni ta'mirladik, bo'ldi, ketdik emas, albatta kundalik ishimiz o'sha aholi bilan muloqot, umuman aholini joyiga chiqqan holda shu masalani o'rganib, masalaga maksimal darajada joyida yechim topib bartaraf qilish bo'ladi. Rahmat. Rahmat. Yangi Kamolov mahallasi Obod mahalla dasturi asosida ta'mirlash bunyodkorlik ishlari davom etyapti, lekin mahalla aholisini bir o'ylantirayotgan jihati juda sus ketyapti deb e'tiroz bildirishdi. Buni uy egalarining fikrlarini ham bildik. Shu masalaga ham bir oydinlik kiritib ketsak. Savolingiz uchun rahmat. Men ochiq gap juda ham xursand bo'ldim. Shu Obod mahallamiz Yangi Kamolov bo'yicha shunaqa savol bo'lganiga. Chunki meni kundalik yolg'on bo'lmasa 3 marta boraman bu mahallaga. 3 marta o'sha joyda mana sektorimiz rahbarlari bilan kundalik ishimizni shu mahallada boshlab, deyarli shu mahallada yakunlaymiz degan bo'ladi. Hech qanaqa shubha bo'lishi mumkin emas. Belgilangan muddatimiz bor. Bu yil biz reja qilganmiz bu mahallani qurib bitkazishni. Deyarli 70-80% ishlab bajarilgan. Bugun ham hozir bu yerga muloqotga kelishdan oldin quruvchi bilan alohida gaplashib anu qildik. Hozir 70-80% ish bitgan, yillar oxirigacha biz albatta bu Obod mahalla Yangi Kamolov va Bog' ko'chadagi rejalashtirilgan mahallamiz bor. Shu Obod mahalla dasturiga tushgan, uni ham albatta topshiramiz. Hozirgi kunda bu yerda yana bir qo'shimcha qurilish ishlari qo'shilganligi sababli balki aholimizga ishlar sal susaygandek tuyulgandir, lekin hech qanaqa susayish yoki to'xtalish yo'q masalasi. Rahmat. Lahos o'ngida 16 ko'p qavatli uyning tomidan chakka o'tishi ham ma'lum qilindi. Yuqori qavatlarda joylashgan xonadonlarga chiqib, chakka o'tgan manzarani ham tasvirga olishgan ekan muxbirlar. Juda ham to'g'ri bu masala. Mana Obod mahalla dasturi doirasida eng oxirgi etapda bu tom qismi qoladi. Men bu tom qismini yopish jarayonida bu domni masalasini albatta ertani o'zida bartaraf qilamiz. Shuning uchun aytaman, Obod mahalla dasturi doirasida bunday masalalar etapma-etap bartaraf etib boriladi, lekin bu chakka o'tgan xonadonga zudlik bilan biz chorasini ko'ramiz ertani o'zida. Demak, Azamat aka, mana sizga Telegram orqali bizga savol yo'llangan. Ogahiy ko'chasi 6-uy oldida noqonuniy garaj qurib olingan. 1.5 yil avval bu yerda yosh bolani mashina ham urib ketgan. Tuman hokimligi barcha lozim ishlarni amalga oshirgan. Sud qarori chiqarilgan, garaj buzilsin deb. Ammo majburiy ijro byurosi deyarli 7-8 oydan beri ijroni amalga oshirmayapti. Sababi nimada? Albatta, ertani o'zida bu masala bilan shug'ullanib, majburiy ijro byurosi tuman bo'limining ish yurituvida bo'lgan ijro ishi bilan tanishib chiqib,
unga nisbatan o'z fikrimni bildiraman. Albatta 7-8 oy davomida ijro harakatlari davom etishi noto'g'ri. Balkim bunga bir qanaqdir o'zini qonuniy va huquqiy asoslari mavjud bo'lishi mumkin. Sud idoralar tomonidan majburiy xarakterga ega bo'lgan ijro harakatlar to'xtatilgan bo'lishi mumkin. Shu sababli ertan o'zida bu masala bilan shug'ullanib, ariza murojaat muallifi bilan bog'lanib, ularga javob yetkazamiz. Bizga yana Zangiota mahalla fuqarolar yig'ini 5 bo'lik ko'chasi 11-chi uyda yashovchi Sobirov Kamoldan akadan ham murojaat kelib tushgan edi. Mas'ullar Kamoldan aka bilan gaplashdi va huquqiy tavsiyalar berishdi. O'ylaymanki, bu masala bo'yicha Otabek aka huquqiy yordam ko'rsatasiz, ularning murojaatlarini sizga berib qo'yaman mana. Yana bir savol fuqarolarimizdan Chorsu maydoni 1-25 xonadondan Tolipov Muxtorjon aka savol yo'llayaptilar. Oqtepa chorrahasida yo'l yo'lagida betartib holda mashina boshqariladi. Odamlarni yonidan ba'zan qarama-qarshi tomonga mashinalar haydashadi. Bittalar bu birinchi savollari. Ikkinchi savollari Ko'koldosh madrasasini yonida noqonuniy savdo tashkil etilgan. Kim ruxsat berilgan? Savdo sotuq tugagandan keyin chiqindilar tashlab ketiladi. Chunki yig'ishtirilmaydi. Chora ko'rishlarini so'raymiz. O'sha yerda navbatchi ichki ishlar xodimlari ham chora ko'rsin. Nazorat qilishmayapti, debdilar. Mana shu ikkita savolga javob bersak, keyin uchinchi savolga o'tamiz. Ruxsat bersangiz, men Ko'koldosh madrasasi yonidagi noqonuniy deb aytilayotgan savdo rastalari bo'yicha o'z fikrimmi va javobimmi munosabatimni bildirib o'tsam. Avvalambor mana hammamizga ma'lum, Chorsu bozorida eski jo'va bozori bor. Bu yerda buyum bozori bor va o'sha yo'lda bu qonuniy berilgan shinam bino mas'uliyati cheklangan jamiyatiga berilgan bozor bor. To'g'ri, u yerda ayrim noqonuniy rastalar mavjud. Men xabarim bor bu narsadan. Lekin bir narsani men juda ham xursandman shu savolni muallifimiz bizga ko'targanlaridan. Endi men tushunaman, shunaqa jonkuyar haqiqatda ertaga bir qanaqadir holatlarni oldini olishga yordam beradi bunaqa murojaatlar bizga. Jamoatchilik nazorati, bu eng zo'r nazorat o'z jamoatchilik nazorati. Endi bu narsani to'g'ri tushunishimiz kerak. O'sha yerda savdo qilayotgan ma'lum bir tadbirkor yoki shaxs o'sha orqali o'zini oilasini boqyapti. Deylik, o'sha ma'lum bir daromad qilyapti va birdaniga ularga kerakli teng qulay sharoit yaratmasdan turib, ularni o'tirgan joyidan haydashi men fikrimcha noto'g'ri deb hisoblayman. O'shuning uchun bizning nazoratimizda bu bo'yicha Toshkent shahar hokimligi, tegishli vazirlik idoralari bilan bu masalani ko'rib chiqyapmiz. Men o'ylayman, yaqin kunlarda bu bo'yicha bir to'xtamga kelamiz va bu to'xtam albatta o'tirgan tadbirkorlarni foydasiga bo'ladi. Ularni foydasiga zarar keltiradigan qaror qilmaymiz. Sababi boya aytganimdek, kimmidir san noqonuniy rastada o'tiribsan deb o'tdan qo'pol qilib gapirganda joyini buzib haydashimiz ertaga kimmidir oilasiga yoki kimmidir farzandiga uni daromadiga salbiy ta'sir qilishi mumkin. Rahmat. Birinchi savolga menimcha Oqtepa chorrahasidagi yo'l yo'lagida betartib holda mashina boshqariladi. Odamlar ba'zan qarama-qarshi tomonda ham mashina haydashadi dedilar. Buni albatta hozir ko'rib chiqamiz. Bu savolni Oqtepada hozir biz ancha yo'l harakati xavfsizligi bilan xodimlaridan qo'yilgan i post patrul xizmatlari ham u yerda murojaatlar bo'lgani uchun qo'yilgan. Buni albatta buni huquqiy yechimini yechib, ertaga borib o'rganib, yana ahvol ma'lum qilamiz. Yana bitta savolga oydinlik kiritib ketsak, mana shu savol egasi Qoraqamish svetofor yonida piyodalarni umuman o'tkazilmaydi. Svetoforga qaralmayapti. Necha marta Qoratosh avtohalokatlar sodir bo'ldi. Har kuni iloji bo'lsa yo'l patrul xodimlari navbat tursa yaxshi bo'lardi deb taklif bildirdilar. Buni albatta takliflarni inobatga olamiz. Har kuni yo'l patrul xodimlarini o'tkazib qo'yamiz.
har kuni buni ham tashkillashtirib, xalqimizga yengillik bo'lishi uchun albatta qo'yamiz. Rahmat, demak bizda kichik reklama e'lonlari, so'ngra studiyamizga qaytamiz. Marhamat. Demak, dasturimizni davom ettiramiz. Ochiq muloqotga Shayxontohur tumani aholisidan juda ham ko'plab takliflar, fikr mulohazalar va murojaatlar kelib tushyapti. Ulardan birini o'qishda davom etamiz. Qoratosh 23-uy 13-xonadondan Dilnoza Vahobova savol yo'llayaptilar. Bizni yurtimizda noqonuniy kompyuterxona ochishgan, juda shovqin, axloqsiz gaplar, tamaki chekishlar juda oromimizni buzyapti. Kimga murojaat qilaylik? 24-ga 7 ishlaymiz deyishadi. Bu qanaqa holat? Nazorat qilsin, iloji bo'lsa yordam bersin yoki yoptirib yuborsin. Aholi tinchligini buzyapti dedilar. Savol uchun rahmat. Albatta, bu qabul qilib bo'lmaydigan holat. Buni ertaga joyiga sektorlarimiz bilan chiqib, o'zi biz hozir kunda tegishli tartibda dastur ishlab chiqamiz. O'zi tumanda hamma sektorlarimiz bilan birga noqonuniy qurilmalarni bartaraf etish bo'yicha albatta shu dastur doirasida bu joyini ham ertaga joyiga borib ko'rib, qonuniy tartibda tegishli choralar ko'riladi va albatta muallifga bu haqda ma'lum qilinadi. Demak, Tolif Muxtor aka yuqorida savol yo'llagandilar, yana fikrlarini bildiryaptilar. 4-chi stomatologiya Shayxontohur tumanida joylashgan. O'sha yerda noqonuniy avtoturargoh joylashgan. Noqonuniy pul to'lanyapti. Tuman soliq boshqarmasiga murojaat qilganimizda rad javobini oldik, lekin shu kungacha shu stoyanka noqonuniy ishlayapti. Tuman soliq boshqarmasini ayrim xodimlariga nisbatan qonuniy chora ko'rishingizni so'raymiz. Xuddi shu holat Ko'kaldash madrasasiga ketaverishda avtobus yo'lagida ham xuddi shunday noqonuniy avtoturargoh bor deb fikr bildirdilar. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, hurmatli boshlovchi. Bu murojaat bo'yicha bizani xodimlar joyiga chiqqanda o'rgangan, rasmiy avtoturargoh sifatida soliq idoralaridan ro'yxatdan o'tmagan va bu bo'yicha ruxsati ham yo'q. Yuqorida hokimimiz aytganlaridek, bu noqonuniy qurilma, o'sha shlagbaum deymiz, o'z oshimchalik bilan qo'yilib olingan. Mana shu dasturimiz jarayonida noqonuniy qurilmalarni bartaraf qilganda buni ham bartaraf qilinadi. Resursimiz aytishlariga qaraganda Telegram orqali bizga lavha kelgan ekan. Aynan shu kinochilar uyini oldidagi holat, marhamat qo'yib berishingiz mumkin. Lavhani birgalikda ko'rsak bo'ladi. Rasul aka, endi mana shu holatni ko'rdik. Nima deysiz, mana shu hamma o'tadigan joy, gavjum joy, ko'pchilik bu yerga kelib farzandlari bilan, bola chaqalari bilan birgalikda dam olishadi, to'g'rimi? Aynan shaharning qoq markazida joylashgan joyda chiqindilar uyimi bor ekan. Shu holatga izoh berib o'tsangiz. Assalomu alaykum, aziz tomoshabinlar. Bu joyimizni muntazam ravishda tozalab boramiz, tuman obodonlashtirish boshqarmasi xodimlari tomonidan tozalab boriladi. Kuniga bir marotaba maxsus trans xodimi mashinasi bilan texnikasi bilan kirib uni olib chiqib ketadi. Fuqaroyimiz aylanib o'tgan paytlari u joy juda maydoni katta bo'lgani uchun har bir joyda yig'maslik uchun bitta nuqtaga yig'ishi kelishilib, o'sha nuqtaga yig'ganmiz bu ana chiqindilarni. O'sha nuqtadan texnika ko'tarib ketadi. Fuqaroyimiz o'tgan paytlari, mana shu texnikadan oldinroq o'tgan paytlari bo'lsa kerak, ertalab obodonlashtirish shu soat 7 dan soat 8-8 yarimgacha o'tib tozalab yig'ib beradi. Soat 10 da texnikamni tikib ochib ketadi. Har kuni muntazam ravishda tozalab boriladi maydon. Demak, bu holat ham bartaraf etiladi. Bartaraf etiladi. Rahmat. Nozimjon aka, bugungi kunda tumanda yoshlarni bandligini ta'minlash yoki bo'sh vaqtlarni mazmunli tashkil etish borasida qanday ishlar amalga oshirilyapti? Umuman bugungi kunda Shayxontohur tumanida yoshlar qancha foizni tashkil etadi umumiy aholidan? Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, hurmatli boshlovchi.
Bugün de Shayxontohur tumanida 60 mingta yoshlar mavjud bo'lib. Endi biz yoshlar deganimizda 18-30, 14-30 yoshlarni qamrab olganmiz. Bu kunda juda ham jadal olib borilmoqda Shayxontohur tumanida. Umumiy hisobda olinganda 9 oy 11 oy davomida haftasiga shanba, oddi, dam kunlarini o'rtacha qilib olganmiz, chunki aholi dam oladigan kunlari hamda gavjum ko'chalarimizda turli ko'ngilochar konsertlar va shunga o'xshagan tadbirlar tez-tez o'tkazib turamiz. Otabek aka, umuman olganda tumanda xulqi og'ir bo'lgan yoshlar ham ro'yxatga olingan. Albatta, bu yaxshi savol bo'ldi, hurmatli boshlovchi. Xulqi og'irlar ro'yxatga olingan. Bular bilan muntazam ravishda 4 ta sektor hamkorligida biz uchrashuvlarni tashkillashtirib, ularga hozirgi kunda ish bilan ta'minlab, hozirgi kunda ularni hammasini ishli va xulqi og'irlar bilan alohida suhbatlashib, to'garaklarga jalb qilganmiz. Hokimimiz bilan bu borada ham ko'p maslahatlashib, gaplashib oldik, ko'p chora-tadbirlarni belgilab oldik. Yilda oxirigacha va keyingi yil davomida bu davom ettiriladi. Rahmat. Azamat aka, hozir hokim yordamchilari mahallalarda temir daftari, ayollar daftari, yoshlar daftarlari bo'yicha doimiy aholi bilan uchrashib, ularning muammolarini o'rganadilar, ularga o'z yordamlarini beradilar, to'g'rimi? Aytingchi, tumanda mana shu daftarlarga kirgan aholi soni qancha va ularga qanday yordamlar berilyapti? Albatta, shu 3 ta daftar doirasida tuman hokim yordamchilari avvalambor ular shu aholi bandligini ta'minlash, tadbirkorlikni rivojlantirish va ishsizlikni bartaraf etish masalasi bilan shug'ullanishadi shu daftarlar doirasida. Har kunli sektor rahbarlari bilan mahallada amalga oshirilgan obyektlarimiz doirasida ushbu daftarlarga kiritilgan ayollar, yoshlarni muhokama qilib, ularga ko'rilgan choralar va kelajakdagi belgilangan rejalarni muhokama qilib boryapmiz. Qo'shimcha bormi? Albatta. Endi hurmatli boshlovchi, juda ham to'g'ri o'rinli savollarni ko'taryapsiz. Mana hurmatli prezidentimiz tomonidan kambag'allikdan farovonlik sari dasturi tasdiqlangan. Mazkur dastur doirasida o'zi birlamchi shu rus tilida aytganda obxod qilinganda, ya'ni o'rganilganda 2281 ta oila kambag'al oila yoki qiynalgan oila sifatida tasniflangan. Bundan keyin biz o'sha 51 ta mahallamiz bor, joyiga chiqqanda 7lik bilan birlab o'rganib, ya'ni 280 ta oilamizni bu ro'yxatga qo'shganmiz. Endi yana mazkur dastur doirasida biz bularni ichidan bularni 5 toifaga ajratdik. 5 toifaga ajratib, 3-4 toifamiz eng qiynalgan birlamchi yordamga muhtoj oilalarni aniqlab olganmiz. 395 ta. 395 ta oilani biz uzr so'rayman, 71 ta rahbar xodimga biriktirganmiz. Bu bo'yicha biz kundalik o'zimiz ham muhokama qilib boramiz. Hozirgi kunga kelib, mazkur 395 ta oilani men bemalol ayta olaman, 276 tasini kambag'allikdan chiqarishga erishdik 15 noyabr holatiga. Bu ishlarimiz davom etyapti. Yoshlar nuqtai nazaridan boya juda ham yaxshi savol berdingiz. Men kundalik bir oyda eng kamida 2 marotaba o'zimga biriktirilgan yoshlar bilan o'zimning sektorimda bor uchrashib turibman. Hozirgi kunda agar raqamlarga qaraydigan bo'lsak, bizda asosan maktab bitiruvchilarimiz 3000 dan ortiq bo'ladigan bo'lsa, shularni 60% oliy ta'lim, texnikum yoki ma'lum bir o'quv kurslariga kirgan. Bu masala juda ham dolzarbligini, yoshlar bilan bog'liq masala juda ham dolzarbligini buni ichimizdan hammamiz his qilib turibmiz. Doim muhokama qilib boramiz. Eng quvonarli joyi mazkur yoshlarimizdan mana institut bitiruvchilari 100% bandligi ta'minlangan. Boyiga yoshlarimizni ham deyarli barchasi bandligi ta'minlangan. Ularga o'sha hozir o'zingizga ma'lum, bir iqtisodchi bo'lganimdan keyin iqtisod nuqtai nazaridan yondashaman. O'zim ham uchrashuvlarda hammasiga aytaman, yoshlarga birinchi o'rinda shu qizlarimizga, ayollarga umuman yaratilgan sharoitlar nuqtai nazaridan, ta'lim kreditlari nuqtai nazaridan. Bironta davlatda yo'q ta'lim kreditini foizsiz berish. Bu bizda hurmatli prezidentimiz shunday sharoitlarni yaratib berganlar. Shu narsani etib tashkil qilganimizdan keyin oxirgi o'sha sentyabrdan oktyabr oyi davomida tumanimizda endi 60 mingga yaqin yoshimiz bo'lsa,
şu kızlarımız tarafı denem oli talimge kırış umuman şu yaratılgan imtiyozlardan foydalanış derecesi orttu. Bu juda ham quvonarli holat deb o'ylayman. Rahmat. Rahmat. Demak, savollarga o'tamiz. Shayxontohur tumani yangi Beltepa mahalla fuqarolar yig'ini 26-bu uy aholisidan savol yo'llayapti. 2 oydan beri uyimizning yerto'lasida suv bosib yotibdi. Chivinlar ko'p. Oldin chivin degan narsa yo'q edi. Bolalar maydonchasida ta'mir talab ahvolda. Maydonchaning atrofida o'ralgan panjaralar yo'q. Ota-onalari o'tiradigan o'rindiqlar qiyshayib yotibdi. Arg'imchoqlar sinib ketgan. Qachon tuzatib berishadi? Iltimos yordam berishsa. Ruxsat bersangiz, bu mani sektorim Yangi Beltepa. Men o'tgan hafta ham borgandim. Lekin men ertaga mana shu adres bo'yicha o'zim borib uchrashib, tegishli mutasaddilar bilan masala agar bo'lgan bo'lsa, joyida hal qilib beramiz. Rahmat. Navbatdagi savol Samarqand darvoza 1-tor Qumariq 5-aviydan Agzamov va Zohida savol yo'llayaptilar. Psixotrop dorilarni nazorat qilish uchun Samarqand darvoza mahallasidagi ko'chalarda kuzatuv kameralarini o'rnatilsa, nazorat kuchaytirilsa, tarqatilishini oldini olgan bo'lardi. Qumariq 1-tor ko'cha, Gulidano ko'chasi, Termiz ko'chalarida asosan kamera o'rnatishingizni so'raymiz, debdilar. Demak, bugungi kunda eng dolzarb masalalardan biri juda ham dolzarb. Shu yoshlarni gaxond moddalarga rujuv qo'yishi, to'g'rimi? Shunday. Hozirgi kunda ikkita mahallamiz, ya'ni shu 24/7 rejimida ishlaydigan turistik ko'chamiz Gulbozor mahallasi va Shodlik mahallasida Beltepadagi Ibn Sino mavzesidagi mahallamizda bu mazkur kameralar o'rnatilgan va ishga tushirilgan. Albatta, Samarqand darvoza mahallasida ham bu masalani ko'ramiz. Albatta, tegishli ijobiy o'zini yechimini topadi deb o'ylayman bu masala. Menimcha Azamat aka, Otabek aka bu holatni o'zingizlar nazoratga olasizlar. Sababi bir necha ko'chalarni sanab o'tganlar. Demak, shu ko'chalarda noqonuniy xatti-harakatlar kuzatilayotgan ekan. Aholi albatta jamoatchilikni fikrini bunga qaratib bu masalani ko'tarib chiqishdi. Bu albatta yaxshi. Bunday holatlarni oldini olgan, to'g'rimi? Hurmatli teleboshlovchi, to'g'ri savol ko'tarildi. Bu bo'yicha biz qancha chora tadbirlar prokuratura bilan hamkorlikda belgiladik. Bu narsa bo'yicha juda qattiq ishlar olib borilyapti. Hozirgi kunda yoshlarning orasida institutlarda, maktablarda, kollejlarda katta targ'ibotlarni o'tkazdik. Kameralashtirish bo'yicha mana bitta oddiy Shodlik mahallamizda yaqinda kamera 1 milliardlik kamera o'rnatdik. Undan tashqari hokimimiz bilan gaplashib, mana 5 ta mahallada, ya'ni umumiy shunga o'xshagan mahallada kameralashtirish ishlari olib borilyapti. Buni albatta natijasi bo'yicha yana mahallaga chiqib targ'ibot ishlarini olib boramiz. Rahmat. Yana savol, menda Olmazor tumanidan ekan. Bobojonov ko'chasi 15-uydan Tillaxo'jayev qahramon. Guli savdo majmuasi bor, ta'mir talab bo'lib qolgan. Necha marotaba murojaat qilganman, to'kilib tushyapti. Menimcha bu sizlarni tumaningizga qaraydi yoki qaramaydi? Olmazor. Bobur aka, har bir muammoni yechimini topib beraman deganingizga boshqa tumandan ham murojaat qilishyapti. Rasuljon aka, bilamizki, aynan kunlar sovuq tushishi bilan gaz, elektr tarmoqlari va issiqlik tizimiga bo'lgan bosim ko'payadi va ana aynan shu paytda kamchiliklar ko'zga tashlanib qoladi, muammolar. Aytingchi, masalan, tuman aholisi bu qish elektr energiyasi, gaz muammosidan bu qish qiynalishmaydimi? Bu yil elektr tarmoqlari yo'nalishi, gaz ta'minoti yo'nalishida juda katta ishlar amalga oshirildi. Ruxsat bersanglar, elektr ta'minoti yo'nalishidagi katta amalga oshirilgan ishlar bo'yicha ma'lumot beraman. Suzukota mahallasida joylashgan Ayni podstantsiyasida 2 ta 63 megavatlik transformatordan o'rniga 2 ta 80 megavatlik transformatorlar o'rnatildi. Undan tashqari Taxtapul mahallasida joylashgan trikotajni podstantsiyasi 10 megavatlik transformatorimiz mukammal ta'mirlandi. Bu ushbu hududdagi aholiga sifatli elektr, shu uzluksiz elektr yetkazib berishi ta'minlaydi. Undan tashqari gaz ta'minoti yo'nalishida shu tumandagi 372 ta biz gaz terminida GTP deymiz, gaz taqsimlash punktlari deymiz, taftishdan o'tkazilib, uning ichida 20 tasi joriy va 2 tasi mukammal ta'minlandi. Qo'shimcha ravishda bitta yangi gaz taqsimlash punkti o'rnatib berildi.
Qilingan ishlar juda ko'p. Undan tashqari 3-chi qozonxonamiz bor, bizani hududda joylashgan. Shu ko'p qavatli uylarga issiqlik yetkazib beradigan. U unga 5,5 kilometrlik yangi tarmoq tortib kelganmiz. 400 diametrli turbada. Oldinlari bu markaz 3 o'sha hududda oldida joylashgan mahallalar bilan bitta tarmoqda o'tirardi. Uni tarmog'ini alohida qildik. Hozir mahallaga kelayotgan gaz ta'minoti alohida va markaz 3 shu issiqxonasi kelayotgan tarmoq alohida bo'ldi. Bu gaz ta'minotidagi shu yuzaga kelishi mumkin bo'lgan muammolarni oldini oladi. Xudo xolisi qishimizni muammosiz chiqamiz bu qishdan xudo xolisi. Aynan shu masala yuzasidan Shayxan To'xir tumani Olimxo'jayev mahalla fuqarolari yig'ini Mujrabbot ko'chasi 1-poyez 8-chi uydan Tohirov Begzod savol yo'llayaptilar. Mujrabbot mahallamizda gazni bosimi past. Iltimos gazni bosimini ko'tarib beringlar. Aynan bizning mahallamizda past. Kuz boshlangandan beri 2-3 marta gaz bosimi pasayib ketdi. Uyda yosh bolalarimiz bor deb murojaat qildilar. Bu bo'yicha ham ishlar tashkil etilgan. Shu Olimxo'jayev mahallasida gaz taqsimlash punktlari shu aholiga yetkazilgan tarmoqda 3 bosqichdan 2 bosqichiga o'tkazish. Bu degani kelayotgan gaz ta'minotini regulirovka qilish, teng taqsimlash yo'nalishida ishlar boshlangan. Hozircha tumanimizda 800 ta maxsus uskunalar o'rnatilgan bo'lsa, Olimxo'jayevga 150 ta o'rnatish rejalashtirilgan va hozir bu ishlar jarayonda. Bobur aka, umuman olganda Obod mahalla davlat dasturi doirasida tumanda qanaqa ishlar amalga oshirilyapti? Mana ko'rsatuvimiz ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Aytingchi, bu yil davomida qilingan ishlarning hajmi qanday bo'ldi? Kelasi yilga oldimizga qanday bir maqsadlar qo'yganmiz, qanday bir rejalar qo'yganmiz? Umuman olganda Shayxon To'xir tumani aholisi kelgusi yildan nimalarni kutyapti? Shular haqida bir ma'lumot berib o'tsangiz. Rahmat. Birinchi navbatda hozirgi kundagi eng nafaqat tumanimiz, umuman o'zimizni ham oldimizda eng katta masala, eng muhim masala bu aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish. Albatta, bu kambag'allikni qisqartirish yoki aholini bandligini ta'minlashga qanday erishasiz deb savol bersangiz, faqatgina yangi-yangi loyihalar, yangi-yangi ish o'rinlariga yaratishga, tashqi investitsiyalar, ichki investitsiyalarni jalb qilish, eksport salohiyatini oshirish faqatgina yangi loyihalar orqali. Bejizga boshida aytib o'tmadim, bizda boshqa tumanlarga nisbatan marrani katta olganmiz, ya'ni shu gavjum ko'chalar soni 10 ta. 10 ta deganimda har biri 1 kilometrdan 3 kilometrgacha uzunligi bor. Har birida eng kamida o'sha 100 ta, 150 ta yangi tadbirkorlik subyektlari tashkil etish rejalashtirilgan. Albatta, bu yangi tadbirkorlik subyektini tashkil qildik nima? Bu albatta byudjetga tushum. Bu yangi ish o'rni va o'sha kimdir ish bilan aholi ish bilan band, oilasi tinch, kiyimi bor, qorni to'q va hayotdan rozi, shu ertangi kundan xotirjam. Endi men o'zi umuman bizni shu rejalashtirilgan loyihalarimiz bo'yicha bir ruxsat bersangiz bir raqamni aytmoqchiman. Bizda boyiga kambag'al oilalar bo'yicha gapirib o'tdim. Yana joriy yil yakuniga qadar mana shu G'ijduvon, Uychi, Sayxunobod, Zardor tajribalari juda ham keng targ'ib qilinyapti. Mana bizni tumanda shu 4 ta tajribani targ'ib qilinishi, umuman joriy qilinishi ortidan boyiga aytganim 24/7 ko'chalarning ishga tushirilishi natijasida 200 dan ortiq jami loyihalar ishga tushiriladigan bo'lsa 5200 ga yaqin odam ishlay bo'ladi. 5200 ga yaqin. Bu faqatgina shu bu katta loyihalar emas, bu kichkina o'sha mikro loyiha darajasida bo'ladigan narsalar. Bundan tashqari yirik loyihalarimiz bor. Qariyb o'zi biz reja qilib olganmiz 56 ta umumiy loyihamiz bor. 56 ta umumiy loyihamiz doirasida qariyb 1 milliard dollarlik loyiha qiymati. Bu loyihalar bo'yicha ham shu 5 mingdan ortiq ish o'rni yaratilishi ko'zda tutilgan. Bundan tashqari hisobot davrida agar bir faktga qaraydigan bo'lsak, yanvar-sentyabr oyida 33 ta shunday loyihalarimiz ishga tushib, loyiha qiymati 560 milliondan ko'proq, 3,5 ming yaqin ish o'rni hozirgi kunda yaratildi.
Yil yakunigacha yana 23 shunday loyihalarni ishga tushirish va eng kamida 1600 ga yaqin yangi ish o'rinlari yaratish. Ya'ni aytib o'tganimdek, barcha harakatimiz, barcha ishimiz shu bandlikni ta'minlash. Boya ko'rsatuvimizni boshida aytib o'tganimdek, bizning tumanimizda xizmat sohasi bu driver soha. Asosiy e'tiborni xizmat sohasiga berib, yiliga o'rtacha hisobda 2 milliondan ortiq turist tashrif buyuradigan bo'lsa, shu 2 millionni 3 million qilish, yanada oshirish, tumanimizni darajasini, turmush darajasini ko'tarish asosiy maqsadimiz. Obod mahallalar bo'yicha ham bu yilga shu ikkita mahallani boya aytib o'tdim, kelasi yilga ham hozir jarayonda eng kamida o'sha ikkita mahalla yana tanlab, ikkita mahalla deganim bu boshqa mahallalarga e'tibor bermaymiz deganim emas, albatta ular bo'yicha ham shu tegishli obodonlashtirish ishlarini tashkil qilamiz albatta. Rahmat. Rahmat. Haqiqatan ham Shayxan Tohir tumanida o'zini jozibadorligi bilan sayyohlarni o'ziga tortadi. Chorsu bozori uning atrofida joylashgan tarixiy me'moriy obidalar, shu bilan birgalikda bu yerda amalga oshirilayotgan sayyohlar uchun qilinayotgan bir xiyobonlar, dam olish maskanlari bugungi kunda albatta aholini ko'zini quvontiradi. Bugungi ko'rsatuvimizda ko'tarilayotgan masalalar yuzasidan Shayxan Tohir tumani aholisidan juda ham ko'plab savollar va murojaatlar bo'lyapti. Albatta bu har bir murojaat javobsiz qolmaydi. Murojaatlarning hammasini tuman hokimligi mutasaddilariga yetkazamiz, ularni qo'llariga tutqizamiz. O'ylaymanki, ochiq muloqotdan so'ng dasturimizda mana shu mavzuga yana qaytib, yana o'rganamiz va shu masalalar yechimi qay darajada hal qilinganligini bir bora yana tahlil etamiz. Demak, bugun ko'rsatuvimiz uchun ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Bugun ko'rsatuvimizda ishtirok etgan Shayxan Tohir tumani hokimi va sektor rahbarlariga o'z minnatdorligimizni bildiramiz. Bugun aholi bilan jonli muloqotga kirishganingiz va to'g'ridan to'g'ri savollarga javob berganingiz uchun kattadan katta rahmat. Bizning kelgusi ko'rsatuvimiz 27 noyabr kuni efirga uzatiladi. Unda Yashnobod tumani hokimi va sektor rahbarlari ishtirok etishadi. Yana efir orqali ko'rishguncha xayr, sog' va salomat bo'ling.